konstitutsiyaviy islohotlar bo'yicha o'tkaziladigan referendumni yuqori saviyada tashkil etish, umumiy e'tirof etilgan xalqaro tamoyillar, ilg'or milliy va xorijiy tajriba asosida o'tkazish maqsadida prezident huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida o'quv uslubiy seminar tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Referendum. Mazkur muhim siyosiy tadbir ishtirokchilarining bilim va ko'nikmalarini oshirish, ularga kerakli o'quv uslubiy qo'llanmalarni yetkazish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida Markaziy saylov komissiyasi hamkorligida maxsus o'quv uslubiy seminar tashkil etildi. Joriy yilda mamlakatimiz konstitutsiyasini isloq qilish bo'yicha o'tkaziladigan referendumga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish, ularni saylov qonunchiligidan xabardorligini kuchaytirish muhim ahamiyatga ega. Eslatib o'tamiz, joriy yil 28-iyun kuni o'tkazilgan Markaziy saylov komissiyasining majlisida referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish yuzasidan tegishli qaror qabul qilingandi. Unga asosan 30-iyundan e'tiboran Markaziy saylov komissiyasi hamda prezident huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi bilan hamkorlikda Toshkent Davlat yuridik universiteti, Bosh prokuratura akademiyasi, Jamoat xavfsizligi universiteti professor-o'qituvchilari hamda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi mutaxassislari tarkibida shakllantirilgan 100 nafardan ortiq yuqori malakali ekspertlar uchun o'quv uslubiy seminarlarga start berildi. O'quv treninglarning boshlanish avvalida Markaziy saylov komissiyasi raisi hamda Davlat boshqaruv akademiyasi rektori mazkur seminarning mazmun mohiyati va undan ko'zlangan natijalar xususida to'xtaldi. Ta'kidlanganidek, bo'lajak referendumni yuqori saviyada tashkil etish, umum e'tirof etilgan xalqaro tamoyillar, ilg'or milliy va xorijiy tajriba asosida o'tkazish maqsadida referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining milliy referendum qonunchiligi va amaliyoti hamda xalqaro saylov va referendumga oid standartlar bo'yicha bilim va amaliy ko'nikmalarini mustahkamlashda tizimli seminar treninglarni tashkil etish va ularni ilmiy metodik jihatdan yanada puxta ta'minlash lozim. Qachonki shu uchastka komissiyasida faoliyat yuritadigan rais o'rinbosar, kotib yoki komissiya a'zolari o'zining vakolat vazifalarini, qonun talablarini, nizom talablarini yaxshi biladigan bo'lsa, yaxshi ko'nikmalar hosil qiladigan bo'lsa, amaliy tajribaga ega bo'ladigan bo'lsa, demak, qonun talablariga amal qilgan holda fuqarolarimizning huquqlarini ta'minlab beradi. Albatta, mamlakatimizda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan mana shu konstitutsiyaviy islohotlar bo'ladimi, qonunlarning qabul qilinishi bo'ladimi, bundan ko'zlangan asosiy maqsad, uning markazida turgan masala İnsan kadri, insan hukukları iken maksadımız halkımızın, fukaralarımızın referendumda ovoz berish huquqlarini yuqori saviyada tashkil etish va ta'minlashdan iborat. İki kunlik seminar davomida tinglovchilar uchun referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalarini tuzish tartibi va faoliyatining asosiy jihatlari, referendumda ovoz beruvchi fuqarolarning ro'yxati bilan ishlash, muddatidan oldin ovoz berishni tashkil etish va o'tkazish, referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining ovoz berish kunidagi faoliyati, ovozlarni sanab chiqish va natijalarni belgilash hamda referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining referendum jarayoni ishtirokchilari, ya'ni ommaviy axborot vositalari, kuzatuvchilar, jamoat tartibini saqlashga mas'ul idoralar vakillari bilan hamkorligi kabi mavzu va yo'nalishlarda tegishli respublika oliy ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari tomonidan o'quv mashg'ulotlari olib borildi. Markaziy saylov komissiyasi tegishli hamkor tashkilotlari bilan referendum jarayonlarini o'tkazish bilan bog'liq memorandumlarni imzoladi va chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Bevosita Markaziy saylov komissiyasining ekspertlari ishtirokida o'quv materiallari tayyorlandi. Bunda o'sha taqdimotlar, video ma'ruzalar, tarqatma materiallar, undan tashqari o'sha har bitta tinglovchini bilimini tekshirish va uni baholashga qaratilgan keyslar, nazorat savollari tuzildi. Men o'ylaymanki, bu o'quv jarayonining sifatini oshirishga, o'quv jarayonining mazmundorligini oshirishga xizmat qiladi. Referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish konsepsiyasiga muvofiq seminar treninglarining o'quv dasturlari va o'quv uslubiy materiallarini o'zbek, qoraqalpoq va rus tillarida ishlab chiqish vazifasi belgilandi. O'quv mashg'ulotlari esa 3 yo'nalishdan iborat. Birinchi yo'nalishda tashkiliy uslubiy ishlar amalga oshirildi. Respublika shtabi tomonidan mamlakatning yetakchi oliy ta'lim tashkilotlari professor-o'qituvchilari orasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrining har biriga 6-8 nafardan jami 100 nafar respublika trenerlari tarkibi shakllantirildi. Hududiy shtablar tomonidan respublikaning 208 ta tuman, shaharlari kesimida seminar treninglarini tashkil qilish uchun jami 966 nafar hududiy trenerlar tarkibi shakllantirildi.
İkinci yo'nalishda referendum qonunchiligi bo'yicha hududiy trenerlar va referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zoligiga nomzodlarni o'qitish tashkil etildi. Respublika trenerlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar markazlari va Toshkent shahrida 966 nafar hududiy trenerlar uchun 2 kunlik o'quv dasturiga asosan seminar treninglar o'tkaziladi. Shundan so'ng Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, xalq deputatlari viloyatlar, tumanlar va shaharlar kengashlari tomonidan uchastka komissiyasi a'zoligiga rais, rais o'rinbosari, kotib nomzod sifatida tavsiya etilgan jami 33 ming nafar tinglovchilar ro'yxati shakllantiriladi. Hududiy trenerlar tomonidan tuman, shahar markazlarida referendum uchastkalari uchun mo'ljallangan binolarda 18-24 nafar tinglovchidan iborat shakllantirilgan guruhlar kesimida interaktiv usullarda uchastka komissiyasi a'zoligiga nomzodlar o'qitiladi. Uchinchi yo'nalishda saylovchilarning yagona elektron ro'yxati va saylov jarayonini boshqarish axborot tizimida ishlash bo'yicha trenerlar va referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zoligiga nomzodlarni o'qitish tashkil etiladi. Ushbu yo'nalishda 600 nafar hududiy trenerlar tarkibi shakllantiriladi va o'qitiladi. Aytish lozimki, mazkur konsepsiyani samarali amalga oshirish referendum o'tkazuvchi komissiyalar a'zolari hamda referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni tashkil etish jarayonlari boshqa ishtirokchilarning referendumga oid bilim hamda ko'nikmasining yuksalishi, shuningdek, referendum o'tkazish amaliyotining takomillashishiga xizmat qiladi. 2 kun davom etgan o'quv uslubiy seminarning sarhisob vaqti, ya'ni ishtirokchilar uchun maxsus test jarayonlari ham tashkil etildi. Bu yerda 60 ta savol berilgan bo'lib, ularni yechish uchun 1 soat vaqt ajratilgan. Aytish lozimki, ishtirokchilarning mavzularni yaxshi o'zlashtirganini ular to'plagan ballardan ham bilib olish mumkin. Referendum jarayoni bu konstitutsiyaviy islohotlarning so'nggi bosqichi sanaladi, ya'ni natijasi sanaladi. Nimaga deganda bizda konstitutsiyani aytishimiz kerakki, mazmun mohiyati bu xalqchil bo'lishi, avvalo xalqning xohish irodasi bilan, uni bevosita o'sha jarayonlarda ishtiroki bilan bog'liq. Ana shuning uchun ham referendum jarayonlari o'tkazilyapti. Bu o'quv seminaridan ko'zlangan maqsad aynan mana shu bosqichga qaratilgan. Bu qanchalik agar biz mana shu o'quv seminar jarayonlarini belgilangan tartibda bugungi zamon talablariga mos davr ruhiga mos ravishda milliy qonunchiligimizga, xalqaro huquq normalariga muvofiq asosda biz tashkil etadigan bo'lsak, men o'ylaymanki, referendumlar ham mana shu konstitutsiyaviy islohotlarning keyingi bosqichi ham albatta shunday samarali va natijali bo'lishiga erishamiz. 2 kunlik o'quv seminar yakunida test orqali sinovdan o'tib, kutilgan natijaga erishgan tinglovchilarga maxsus sertifikatlar topshirildi.